h kelibsiz domla salomat bo'ling uh, bugundan e'tiboran nuqtani boshladik endi anovi esingizda bo'lsa shartnomalarda ikki taraf bo'ladi mm -hmm. odatda shartnomani uh, bir tarafida bir odam ikkinchi tarafidagi odam masalan abrorjon pulatov keyingi o'rinlarda de direktor deb nomlansin no, deydi yeah. obrazli qilib shu ma'noda botirov bahodir mamatisakovich keyingi o'rinlarda bizga domla ustoz obrazida bo'ladi demak domla murojaat qilaman bugun mana shu loyihamizni birinchi ekranga chiqazadigan fursatlarda turibmiz xayrli bo'lsin xayrli bo'lsin aytganingiz kelsin nuqta deganda hammada savol nimaga nuqta loyihamizni nimaga nuqta deb nomladik do bitta narsa qiziqtiradi siz o'zi nuqtaga juda qattiq yopishgan odamsizda shu hmm. sizning shaxsiy o'sha assotsiatsiyalaringiz nuqta bilan bog'liq nimaga nuqta hamma narsa nuqtadan boshlangandek mm -hmm. tasavvurimda ya'ni bir nuqtada kelib keyingi nuqtada ketishimiz nuqta bu mavhumlikni aniq bir manzili cheksiz mm -hmm. okeandagi ma'lum bir orol shovqinlarni mm -hmm. ichida aniq bir tovush xausdagi mm -hmm. bir tartib agar geshtal terapiyadan oladigan bo'lsak nuqta bu shakl bo'lsa uni atrofdagilarga qarab foniga qarab uning ma'nosi ham ma'lum bir tarzda nafaqat uning ma'nosi nuqtarigacha qolar o'sha nuqta deyishimiz ham bitta tushuncha xolosku mm -hmm. lekin u atrofidagi vaziyat yoki fonga qarab boshqacha nomlari nomlanishi ham mumkinda agar ayolning yuzida bitta nuqta bo'lsa hol bo'ladi yer yuziga ham u koinotdan qarasak bitta nuqtadek ko'rinadi ba'zi bir narsani nuqtani deb ichkariga tekshirgani tadqiq etgani kirishsangiz u nuqtani ichida bir dunyo olam bo'ladi yunan tahlil bo'yicha bu nuqta bu yaxlitlikning ramziy butunlik butunlikning ramziy iborasi umuman olganda o'sha nuqta deymiz yun buni doira ham deydi doira uzoqda nuqta bo'lib ko'rinadi baribir o'shanin uchun nuqta yung bo'yicha hamma narsaning boshi va hamma narsaning oxiri deb aytiladi hozir siz aytgandek bundan tashqari yungyan tahlil bo'yicha o'sha self deb nomlangan insonning ichidagi ilohiy bir qism jihat o'sha fitrat bizni tilda fitrat bo'lsa yung uni самость self deydi самост deydi shunga ishora qiladi biroq yana aytyapmiz o'sha самость yoki fitratdan uzilib chiqadigan jihatimiz bizni nafsimiz bo'ladi unda uzilib chiqadi parchalanadi o'zi putur yetti deymizku futur fitrat futur fotara deydi hmm. bo'lsa undanbizdagi patir so'zi ham shundan kelib kelib chiqadis nonimiz ham butun ya'ni butun narsa parchalangan ja, demak fitratimiz ham xuddi shunday parchalanib undan uzilib chiqadi ma'lum bir e, bizning tasavvufda bu nafs deyilsa yuk uni ego ego deb ajratadi endi shu fitratimiz bilan bog'laydigan rishtani yunk shunaqa rishta bor deydi biz buni nusrat desak ham bo'ladi bizni tilda o'sha bizni e'tiqodimiz bo'yicha e'tiqodimiz bo'yicha o'sha nusrat sizni nafsingni tanisang bejizga tangrini tanimassan deydi tanibsan deydi shuning uchun u aloqani ushlab turadi fitratimiz bilan bizni nafsimiz o'rtasidagi aloqa vositasi biroq yana aytdim ba'zan o'sha uzilib chiqqan bir parcha o'zini nima deydi bir kulcha o'zini oy deb tasavvur qiladi deymiz o'zi hmm. jismonan bola tug'ilganda onadan kindigi kesib uziladi kesib uziladi <laughs> ya'ni biz uzilamiz bir nuqtada jismoniy olamda jismoniy lekin ruhiy nuqtamiz ma'naviy ma'naviyrishda işte o'rnatiladi ya'ni bu biz dunyoga keldik bir butun bo'lib lekin bizni ota onamiz sotsium va atrof bu butunligimizni parchalashga parchalashga xizmat qildi mm -hmm. va yun bo'yicha buni ma'lum bir vaqtda butlash sozlash bu insonning faqat o'zining mas'ulligi ostida bo'ladi shaxsan insonni o'zi mana shu fitratiga qaytish jarayonini amalga oshirish kerak deydi ya'ni xulosa qilib aytishimiz mumkin biz ta'riflayotgan ta'kidlayotgan nuqtamiz bu fitrat fitrat butunlik butunlikka qaytish nusratimizni topish ha yokuga uz, uz, uzilmaslik butunlik masalan psixologik nuqtai nazardan masalaga qarasak siyosatchiman siyosiy nuqtai nazardan qarasak ijtimoiy nuqtai nazardan qarasak bu aslida hammani birlashtiradigan jamiyat uchun butunlik bu xotirjamlik farovonlik bu insonning o'zini ehtiyojida ha muhtojligi butunlikka ehtiyoji bor bu butunlikka ehtiyojligi bor geshtal terapiyadan oladigan bo'lsak bizni idrokimiz har neni yaxlitlab ko'rishga mo'ljallangan butun ko'rishga butun ko'rishga yarmini ko'rsak ham agar sizni bunday qilib to'sib qo'ysam ham yarmini hmm. sizni qolgan qismingizni idrok o'zi tasavvur qilib olaveradi idrok o'zi yasab qo'yaveradi qolgan joyini shuning uchun insonning miyasiga to'siq degan narsaning o'zi yo'q hmm. insonni miyasi shu qadar qudratliki qo'shni xonadan tovush chiqsa ham sizo'sha tovushga qarab yaxlitlikni tasavvur qilaverasiz nimadir bor nimadir bor keyin uni keyin ajratib olasiz aqlingizni ishga solsangiz kim nima yoki shamolmi boshqami keyin bilib olasiz shu o'rinda bir peyla choy taklif qilsam sizga o'zi boshida qo'yib berishim kerak edi nuqta bilan bo'lib xayoldan ko'tarildim o'zi mana shu nuqta haqida gap ketganda o'zi bu nimaga yopishib oldingiz bu nuqtaga deb aytdingizu siyosiy jihatlari ham bor ekan buni masalan singapur davlatini milliy g'oyasi bor little <laughs> red dot deydi kichik qizil nuqta ya'ni mana shu kichik qizil nuqta jamiyatni birlashtiradigan g'oyasi ekan u tarixini ham ozgina aytib berishdi ya'ni indoneziyadan ma'lum payt tuproq so'ragan chunki yeri bo'lmaganku ilgari bitta davlat bo'lgan ha tuproq so'ragan tuproq bermagan va katta anjumanda aytganki bu singapur degan bir kichkina qizil nuqtaga ki biz tuproq bermaymiz deydi va shu murojaati bularga haqoratdek tuyuladi kichik qizil nuqta va buni ular milliy g'oyaga aylantiradi ya'ni mana shu kichik ramzga ramz aylantiradi va bugungi kunda uh, bu muqaddas ramz bu nuqtani biz xitoy mafkurasida ham ko'rishimiz mumkin ya'ni uh, oq va qora inyan falsafasida yoki nuqtalar umuman bu yaponiyada masalan bayrog'ida bir qizil nuqta bor va hamma mana shu ramz atrofida birlashadi shunaqa taqdir taqozosi bilan shunaqa fursat bo'ldi bu nuqtani shu siyosiy davrida men ham taklif qilib ko'rdim lekin u qadar ham tushunishmadi aslida bizda ham bizni jamiyatda ham birlashadigan bir nuqtaga ehtiyoj bor shu nuqtai nazardan bu anavi baribir psixologiya ketamiz jamoaviy g'ayri shuur g'ayrishuur коллективный ya'ni bundagi ramzlar orasida nuqta ham borku to'g'rimi nuqta ham bor faqat bitta joyi bor bitta joyini esdan chiqarmasligimiz kerak bu ramz ramzni tushunish uchun uni idroki uni idrok etaveramiz lekin uni anglashimiz muhimroqda idrok etamiz idrok etsak qizil nuqta bo'ladi a uni anglaydigan bo'lsak u qizil nuqtadan bo'lak narsaga aylanadi ya'ni ramz shunday narsaki bir yog'dan belgi ikkinchi tomondan bu belgidan ham kengroq ma'noga ega bir hodisa deyiladi ramz shuning uchun ona bunday olib qarasan bitta so'z tushuncha lekin uning ma'nosi ancha keng biz ona zamin deymiz ona tilim deymiz ona yurt ona yurt deymiz ona vatan ona vatan biz uchun ona faqatgina onadan tashqarida ham katta ma'noga ega biroq aytishimiz kerakki hozirgi kunda biz shu ramziy tafakkurni ma'lum bir shart taqozo shart bo'ldimi shart sharoitlar bo'ldimi ramziy tafakkurdan ancha chetlashib qoldik ramzlar bilan ishlamay qo'ydik biz asosan ko'zimiz ko'rib turgan bilib turgan tashqi jihatlarga e'tibor beryapmiz inson tashqaridan qarasa odam lekin uning mohiyatiga kiradigan bo'lsangiz ramziy oladigan bo'lsangiz u odamdan yuksakroq nimadir lekin uni ko'rish kerak faqat go'shtdan iborat emas faqat go'shtdan etdan iborat emas lekin shuni ko'radigan ko'z uchun tafakkur kerak a u ramziy tafakkur bilan bog'liq hozirgi kunda rivoyatbozlik ko'pku har bir rivoyat bir ramziy ishoralarning yig'indisi bo'ladi har bir rivoyat lekin agar bizni tafakkurimiz bu ramzlarni anglashga qodir bo'lmasa ma'lum bir bitta vaziyatning ifodasi bo'lib tugab qolaveradi ya'ni sut ichyapsizu oshqozoningizda sutni parchalab ozuqaviy moddalarni oladigan elementlaringiz yo'q ishlamaydi sutn ichaverasiz chiqib ketaveradi ozuqasi yo'q ozib ketaverasiz hazm qila olmaysiz xuddi shunday hozirgi kunda ham rivoyatlar ramziy ishoralarga boy bizni tilimiz ham madaniyatimiz ham boy juda lekin ular hammasi o'sha chiqib ketyaptida miyada nimadir qoldirish kerakda ramzlar miyada nimadir qoldirish kerak hislar berish kerak o'sha ramzlar yig'indisi o'zi bizni tilimiz bo'ladi tilimizni tushunishimiz kerak tilimizni yaxshi tushunishimiz kerak bu degani o'sha nima uchun biza ona tili deymiz ruslarda родной язык deyiladi nima uchunlar ona bilan bog'lamaydi tilini bizda nima uchun ona bilan bog'laymiz tilni har bir tilimizda butun tariximiz nafaqat turkiy xalqlarning tarixi balki madaniyatimiz va olamni idrok etish usullarimiz ham shunda quyultirilgan holda keladi kitoblar bu ona vatan va bizda hamma va ko'p narsalar ona bilan assotsiatsiya bo'lishi bu bizni alohida bitta nuqtamiz ana shu joyi bor bizda hamma yo'q ona bilan bog'liq lekin hozir jamiyatda nima uchun qandaydir nima bor parchalanganlik uzuqlik bor nima uchun chunki hammani beshta o'ntalab ona tug'yapti biroq tom ma'noda ona farzandlarning hayotida ishtirok etgani yo'q suhbatimizdan oldin gaplashgandek bu alohida katta mavzu yetimlik hissi turibdida lekin bu yetimlik hissi qayerdaligini odamlar tushunmaydi anglamaydi u yetimlik hissi bor lekin yetimlik hissiga e'tibor yo'q yetimlik hissi borligi uchun ham o'sha nuqtadan boshlab ketdik bu yog'iga yetimlik hissi borligi uchun ham hozirgi kunda hamma bir biridan shartsiz muhabbatni talab qilyapti hmm. shartsiz muhabbat nima degani kap katta odamlar nimani istayapti yana bitta nuqtani istayapti onaning ko'kragidagi hmm. bemalol emib yotsayu kimdir nimadir qilsa shartsiz uni sevsa shartsiz uni bersa bolalarcha ehtiyoj go'daklikka haligi yashab o'tilmagan davrga qaytish ehtiyoji kuchli o'sha bolalikni yashab o'tilmaganligi uchun bunday olsak emizgan katta qilgan lekin ko'krak alohida bo'lib qoldi ona alohida ketdida ko'krak berayotgan ona o'zi ham shu yerda ishtirok etishi kerak edi biroq ko'krakka ilib olib yuraverdi onaning xayoli boshqa joyda dalasida ishida molida qo'yida boshqasida faqat farzandda emas hozir esha o'sha chiqqan nuqtamizga qaytish ehtiyoji ustun bo'lyapti bu o'tib ketilgan palladan u yoqqa qarab ketishimiz kerak endi tug'ildik qabr sari ketishimiz kerak lekin biz qabrga borgimiz yo'q u tomonni ko'rgimiz ham yo'q o'zingni sozlashing butlashing kerak asalida bulashimiz kerakbiz avvalimizga biz dastlabki holatga qaytgimiz kelyapti dastlabki holat bo'lmaydi endi singan narsa ilgarigidek bo'lmaydi uni qayta butlash kerak qayta tuzish kerak inson o'zining olamga munosabatini ham o'ziga bo'lgan munosabatini ham ma'naviy olamiga bo'lgan davlatga bo'lgan siyosatga bo'lgan munosabatini ham isloh qilish kerak o'zi yun ikkiga ajratadiyu inson umrini серединный путь deydi o'rta yo'l aynan o'sha şey joyda uh, birinchi palla yakunlanib ikkinchi palla boshlanadi o'tish kerak qirq yoshda bu paytda sen butunlik yo'liga o'tasan sozlanish yo'liga o'tasan kerak kerak qonunan yum bo'yicha kerak hmm. lekin biz o'sha pallaga kelgandan keyin butunlik yo'lini tanlamasdan yana ilgarigi holatga qaytishga urinyapmiz lekin chiqqan joyimizga qaytib kira olmaymiz chunki biz tug'ilganimizda boshqacha edik hozir endi bir agar ma'naviy tomoniga e'tibor bermasak yetmish sakson balki yuz kilolik jasadmiz tug'ilganimizda uch keladirmiz ikki keladirmiz xohlasak hama qaytib ketolmaymiz oltmish yetmishga kirib infantil bolalarcha harakat xatti harakat qilayotganlarda mana shu holat ya'ni aynan shu holat bolalikka qaytish o'shanig uchun televideniyaga qarasangiz ham asosan qaysi mavzular eng dolzarb qaysi mavzu ovqat ovqat ochil dasturxon hamma yerda ovqat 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 odamlar kitobga vaqti yo'q kitob o'qiganda ham qanday o'qiyapti aksariyati kitobni xo'rasxand uh, yaponchasi yotib olib yalanyapti palon millionerni kitobi palon milliarderni kitobi desa o'qiyapti lekin u o'zini man ma'naviyatiga daxldor narsani o'qigani yo'qda butlashiga olib keladigan kitoblarni o'qigan yo'qda mm. ilgari ma'naviy masnaviyni hamma tushungan bo'lsa hozir nuqta bu siz ko'p ta'kidlaysiz ta'kidlaysizu ma'no mazmun nuqta bu ma'no mazmun esa uni atrofida aylanib yuradigan shovqin ya'ni nuqtani biz obrazli ma'noga biz adashi kerak qilsakbo'ladi mazmunni ketidan quvyapmizu ma'noni ketidan quvmayapmiz e'tibor bergan bo'lsangiz rejissyorimiz alohida bugungi tasvirga olish jarayoniga tayyorlangan va bu yerda ham bir ishora bor ya'ni kitoblar biz kitoblarni mana shu hatto shunaqa holat bor bir kursi yoki stol qiyshayib qolsa tagiga stol stol tagiga kitob qo'yib qo'yamiz ya'ni kitob obrazli bizni stolimiz tagidagi bir matohga aylanib qolyapti qo'shimcha nimadir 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 narsa lekin nimaligini xudo biladi ha shu tasvirda mana shu obraz orqali ham bir fojiamizni ifodalashga harakat qilgan ya'ni bugun birinchi nuqtadamiz birinchi qadam va o'ylaymanki yuzinchi nuqtamiz ham oldimizda bor xudo xohlasa mana shu yuzinchi nuqtagacha aytilishi kerak bo'lgan muhim masalalarni bugun ochiqlayapmiz to'g'rimi albatta chunki boshlang'ich nuqtamiz ham yakunlovchi nuqtamizda o'rtasida yuzlab nuqta bor deymiz hmm. lekin biz ularning hammasini ayni damda bittadan yashab o'tamiz tug'ilganimizdan h chillalik davrimiz bitta nuqtani o'tdik emizikli davrimizda tishimiz chiqquncha ikkinchi nuqtani o'tdik faqat bu aytganimdek ninani teshigidan o'taveramizu har safar birinchi marta o'tganday bo'lamizda hmm. har safar birinchi marta o'tganmiz ana shunisi biz unutuvchanligimiz har safar bittadan emas aslida ketyapmiz shu tunnel bo'yicha ketyapmiz aslida lekin ayni damda faqat bitta chiroq yonig'toy joyini oladigan bo'lsak bitta shu nuqta bo'lib bizga tuyuladi hmm. nuqta har kuni o'zgaradi narx nuqta har kuni o'zgaradi va biz bundan tashqari mana shu yo'lda ketyapmiz nuqta yassi bo'lsa biz uni hajmdorga aylantirishimiz kerak uch o'lchamliga o'tkazishimiz kerak shundagina bizni hayotimiz uch o'lchamli bo'ladi yaxlit bo'lib qolmaydi biz g'ildirak bo'lib qolmaymiz biz hmm. haqiqiy nima deymiz to'laqonli bu uch o'lchamli olamda uch o'lchamlimi uch o'lchamli bo'lib yashaymiz buni uch d hozir suhbatga chiqishdan oldin bir shoira qiz bilan suhbatlashdik taqdir ekan kirgan paytimiz o'tirgan ekan va ko'p masalalarni gaplashdikda va nuqtaga daxldor bir masalani o'ylab qoldim bu nuqtamiz bu psixologik masalami bu sotsiologik masalami bu madaniyatga daxldormi bu siyosatmi bu nima o'zi bitta joyi bor biz nuqtaga uncha e'tibor bermaymiz eng qizig'i shu nuqtani atrofida aylanishimiz aytdi siz ona arxetepi dedingiz bola arxetepi dedik boshqa dedik aylanamizu lekin ular hammasini birlashtiradigan nuqta haqida uncha to'xtalmaymiz fitratimiz to'g'risida to'xtalmaymiz hozir aytganingizdek qayerga daxldor inson borki insonni agar alohida bir fitrat egasi deb oladigan bo'lsak u insonning hayotiy faoliyati atrofida bo'ladi hamma joyda <imitra> siyosatda ham adabiyotda ham psixologiyada ham o'zi psixologiya yigirma birinchi asrning eng muhim fanlaridan sohalaridan biri bo'ladi allaqachon psiхozos era psixozo davri boshlandi deyishadi lekin biz hali o'sha <imitra> o'zimiz nuqta atrofida aylanib yuribmiz psixologiyasiz nimanidir uddalamoqchimiz insonni psixologiyasiz hech narsani uddalay olmaymiz insonnin tabiatini o'rganmas ekanmiz tabiatga kirmas ekanmiz uning olamni idrok etish usullarini o'rganmas ekanmiz u olamni idrok etishimiz esa bizda qanday bo'ladi ramziy bo'ladi ramzlar biz tug'ilganimizda shunaqa axborot ko'pki biz ularni hammasini to'g'ridan to'g'ri miyamiz saqlab qola olmaydi shuning uchun haligi bitta nuqta mu odamlar nuqtani ko'ryapti deyapmizu biz bu nuqtada nuqta bizga tri d bo'lib ko'plab ma'nolarni kashf etish kerak unga jo bo'lgan insonni hayoti ham shu agar biz insonni shu три d qilib ko'rmas ekanmiz nimani boshlamaylik hammasi ikki o'lchamli bo'lib qolaveradi ikki o'lchamlik olam biz uch o'lchamli olamda ikki o'lchamli qaror qabul qila olmaymiz hammasi yassi chala bo'lishi ehtimoli bor qayerga murojaat qilmaylik uch o'lchamga o'tishimiz kerak man boya keltirganim inson jamiyat madaniyat va tabiat bu bosqichlarni ham ichida nuqta bor ya'ni insonni bir nuqtasi fitrat desak madaniyat ham bir nuqta ya'ni bizga daxldor nuqta ana shu o'zi hammasi siyosat ham madaniyat ham hammasi bizni ramzlar bilan ishlash olish ishlay olish qobiliyatimiz bilan bog'liq ongsizimizda bor ya'ni biz bu to'g'risida o'ylamaymiz lekin bizda bor mm. fitratimizda bor ramzlar bilan ishlash aynan shu ramziy olamni idrok etishi keyin mana oila dedik oilaning ramziy ifodasi keyin nimaga aylandi davlatga aylandi mm -hmm. mana shunaqa katta oila bo'lib katta oila bo'lib, bolib. Yani iš, iš, mm -hmm. bolib mm -hmm. bu ham ramziy iboradax ana shunday bo'lib ketaveradi nuqta mavzusidagi bu muloqotimiz suhbatimiz ehtimol ayrimlarga juda tushunarsiz tuyular sababi bu ongli va ongsiz hududlar haqida o'rtasi kesishmasida bu ha bu narsani aslida biz bizni tomosha qilayotgan inson haqida gapiryapmiz lekin u bu narsani o'ziga yaqin lekin nima ekanligini tushunmasligi nimasidi borligini bilishi mumkin lekin nimaga ha ehtimol işte, anglamay shu ma'noda men aytmoqchiman hali ko'p suhbatlar bo'ladi bu nuqtada biz juda muhim masalalar haqida va eng muhimi hamma masala jamiyatga insonga daxldor ya'ni insonni ongi va ongsizi hozir ong osti ham deyishyapti ya'ni juda chuqur masalalar haqida so'zyi hozirgi kunda bunday o'ylab qarasang ong nimayu o'sha g'ayri shuuriy nima gohida shunday tuyuladiki biz o'zi teskari fikr yurityapmiz agar yum bo'yicha oladigan bo'lsak rostdan ham teskari yurityapsan nafsing egoning tafakkur tarzi bu ong emas aksincha bu g'aflat bo'lib tushingda kelayotgan ramziy iboralar hayoting olam to'g'risida kelayotgan ramziy ishoralar bu o'zi haqiqiy ong shu yerda degan qarash bor fitrat sizga belgi yuboradi alomat yuboradi siz uni anglab o'sha ramzlar orqali yana orqaga yo'linizni topishingiz kerak <trat> yaxlitliggi yo'lizni topishingiz kerak deydida yana obrazli qilib tushuntirishga harakat qilaylik endi bizni tushunishsin degan yani ma'noda bu ong aysbergning biz ko'rib turgan qismi <türk> suv ostidagi qismi bu ongsiz va bu ongsizni bir butunligi ya'ni o'zi aysbergn bu bir butun bizni hosil qiladi ha bu bir butunlik bu nuqta ya'ni biz faqat ongli jarayonlarni emas ongsiz jarayonlarni ham muhokama qilmoqchimiz albatta evet. va juda ko'p masalalarimiz jamiyatda bugun kechayotgan juda ko'p masalalarimiz bizni aysbergimizni tubi bilan bog'liq masalalar biz aksariyatda o'zimiz harakat qilyapmiz o'zimiz ongli qaror qabul qilyapmiz deymizu lekin bizni qarorlarimizni boshqarayotgan nedir bor ha va bu boshqarayotgan nedir bizni asosiy qismimizni tashkil etadi ha ana shunga qo'rqmasdan qarashni o'rganishimiz kerak ha nuqta esa mana shu masalaga jur'at qildi ko'p o'yladim domla bu masalani boshlash boshlamaslik haqida nimaga yana o'sha ker qaytamiz o'zingdan iz qoldirma degan juda bir xavotirli gapi ya'ni bu is biz bu fikrlarimiz uchun javobimiz uh, bor ya'ni biz anavi на смертном одре deydi o'sha paytda qarab eh attang shu joyda hammayoq aytamiz bas, ilonmi boshqami yo'l topayotganda qanaqadir jonzotni hidi qoladi mm -hmm. feromoni qoladi boshqasi qoladi biz uchun ilonning xatti harakati tuyqusidan dabdurustdan qandaydir asossiz tuyuladi lekin ilon uchun asossiz emas demak biz hozir qilayotgan ishlarimiz ham gapirayotgan gapimiz ham kim uchundir uning o'zining ishoralari bor o'shanga qarab qayerga ketayotganimizni biladi kim uchundir o'sha ilonni harakatiga o'xshab tushunarsiz nedir bo'lib tuyulishi ehtimoli bor u yoqdan bu yoqqa tashlanayotgan qandaydir bir o'zagini topolmayotgan ba'zan bema'ni bema'nidek tuyulayotgan gap bo'lishi mumkin biroq aynan shu bema'nilikka indamay quloq tutib bersangiz uni nafsning chig'irig'idan o'tkazmaslikka harakat qilsangiz shundagina qandaydir bir ma'no o'zini o'zi bo'rtib chiqish ehtimoli bor birov kallasiga kirma deysizu tinlovchi bizni qanaqa tushundi ekan degan xavotir bo'ladida baribir ya'ni bizni ko'rayotgan tomoshabinlarr qilayotgan narsa kallada turibdi shu tomoshabinlar qanday tushunishi haqidagi xavotir bor aslida buni biz hal qilmaymiz ya'ni shu gapni shu joyda aytishimiz kerak edi birinchi nuqtamizga ruxsat bersangiz shu nuqtada yakun yasaymiz bizni oldida juda ko'p nuqtalar bor va yana muhim jihatini aytish kerak bu jamiyat g'ayri shui g'ayri shurida ya'ni kоллектиvni бессознательныйdagi ba'zi bir masalalar insonni ongli idrokdan tashqarida ketadigan jarayonlar haqidaga jamiyatimizda uh, bo'layotgan ba'zi bir masalalarga biz imkon qadar nuqta qo'yishga harakat qilamiz qilamizyuokc nuqta qo'yamiz ha shu maqsad bugungi podkastimizni asosiy murodi maqsadini yakunda aytib o'tsak ya'ni bizni maqsadimiz biz mana nuqta orqali jamiyatdagi ba'zi bir masalalarga yechim qilish bizning maqsadimiz agar shu yarim soat tinglagan odamlar nimanidir tushunmagan bo'lsa bizning maqsadimiz chumoli ketyapti o'zini yo'lida biz tepadan mana shu xatti harakatlarimiz jamiyatdagi siljishlar odamlarning ongidagi odamlar xulqidagi o'zgarishlarni yuqoridan nazar tashlab nima bilan bog'liqligini umumiy algoritmi qonuniyatini e, qidirishdan topishdan va bir mahraj ostiga olib kelishdan iborat bo'ladi ha keyin boshlashimizdan ancha oldin bir diagenmidi kimdir kitobini ko'rsatdingiz grek faylasuflarini lukyan lukiyanni va u yerda bir ishora bo'ldi ya'ni qadimda suhbatlar muloqot ko'p masalalarga yechim bo'lgan ya'ni suhbat asnosida juda ko'p uh, inkishoflar bo'lgan kashfiyotlar bo'lgan o'zi qadimda qaysi faylasufning kitobini olmang arastonnikini olasizmi flotunnikini olasizmi suprotnikini olasizmi savol javobdan iborat ah. bizni dinda ham suhbat sunnati muakkadadir deydi ya'ni sunnatning eng go'zali suhbat orqali amalga oshiriladi ko'p o'zimizn anglashlar xulqimizni jamiyatni hozirgi kunda juda judayam bizda tortishuv bahs munozara ko'p tortishuv bahs munozaraning o'z yo'li bor suhbat orqali biror umumiy xulosaga kelish va sulhning o'z yo'li bor o'z usuli bor biz shu nuqta shu tomondan ketmoqchimiz nuqtai nazarimiz shu bo'yicha bo'ladi nutqimiz shundan iborat shundan iborat bo'ladi keyingi nuqtada uchrashguncha salomat bo'ling rahmat